BMWchi akalar, rostdan BMW ga yetadigan Mercedes yo'q deb o'ylaysizlarmi? Hozir men sizlarga BMW ga javob beradigan 5 ta model sanab beraman. Mercedes. Bugun sizlarni kun banglatinglar. BMW E30 dan boshlab E34 gacha bemalol raqobatlasha oladigan bu 124 Wartburg, u o'zini davrining legendasi bo'lgan va ancha-muncha BMWni o'sha paytda choyini ichirib yuborgan mashina bo'ladi. Mercedes 210 ko'pchilik bilsa kerak, черный Uber bilan bemalol tashashib qo'ygan haqiqiy Mercedes bo'ladi. Undan tashqari, uni motori V8 super kompressor, u haqiqiy maxluq. Bunaqasi bo'lmagan. 5-6 sekundda ko'p ishlarni hal qilib qo'ygan. Bunisini yetmasa bo'lmaydi. CLS 63 Banam, bu Mercedesning haqiqiy legendasi, BMWchilarning страшный maxluqi. Uni 6.2 объем li V8 motori haligacha kerak bo'lsa BMW bilan Mercedes o'rtasidagi raqobatni ushlab turibdi. Hozirgi BMW семёрка, Alpinalar bilan bemalol raqobatlashib qo'ygan Mercedes 223 bo'ladi. Akalar buni o'zini komfortini bilishadi-yu, undan tashqari bu mashinada prezidentlar yuradi. Mana shu go'zallik, mana shu komfort uchun bitta layk bosib qo'ymasanglar bo'lmaydi. Mercedes akalar. Va nihoyat oxirgisi, akalar, Ferraridan boshlab Porsche, BMW gacha bemalol vizitlashib qoladigan. Уже Mercedes bilib turibdi, Mercedes AMG GT Black seriyasi. U haqiqiy sportkarlarning killeri. Haqiqiy aerodinamikaga ega bo'lgan V8 motorli juda ham kuchli Mercedes-Benz sportkari bo'ladi. Buni Mercedeschilar yaxshi bilishadi. Shu joyga layk bosib qo'ysanglar, и bu videoni Mercedes, BMWchi hamma tanishiga jo'natib qo'ysanglar.